Bugun ko'chalarni to'ldirib yurgan transport vositalarining soni kun sayin ortib borayotgani quvonarli albatta. Har bir oila o'zining ehtiyojidan kelib chiqqan holda bir va bir nechta avtoulovga ega bo'lmoqda. Shunga yarasha aholining ham ko'payish sur'ati aytarli darajada. Demak, bugun fuqarolarga qulaylik yaratish, avtomobil yo'llarida xavfsiz harakatni tashkil etish borasida soha xodimlaridan mas'uliyat talab etiladi. Joriy yilning 20-yanvar kuni Surxondaryo viloyati hokimining viloyatdagi ommaviy axborot vositalari xodimlari, matbuot kotiblari va jurnalistlar bilan uchrashuvida yo'l patrul xizmati xodimlariga Sho'rchi tumanida joylashgan chorahadagi transport vositalari va piyodalarning tartibsiz harakati natijasida yuzaga kelayotgan noqulayliklarni bartaraf qilish, xavfsiz harakatni tashkil etish taklifi berildi. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda Sho'rchi tumani avtomobil yo'llardan foydalanish unitar korxonasi hamkorlikda chorahada yuzaga kelayotgan sun'iy tirbandliklarning asosiy sababini o'rganib, harakatni tashkil etish borasida qo'shimcha o'zgartirishlar va ta'mirlash ishlarini olib bordi. Kuntas ortiq motor to'xtab turibdimi? Jarima jo'natdi. Davlatimiz rahbarining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash hamda o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 190-sonli qarori ijrosini ta'minlash maqsadida bugun Surxondaryo viloyatining Sho'rchi tumanidan kesib o'tuvchi M41 xalqaro avtomobil yo'lida joylashgan markaziy chorahada ta'mirlash ishlarini amalga oshirmoqdamiz. Qaror ijrosi doirasida ushbu chorahada avtomatlashtirilgan kameralar o'rnatilgan bo'lib, har bir kesishmada 250 metr masofada to'xtash va to'xtab turish qoidasini buzgan hamda svetoforning taqiqlovchi ishorasida harakatlangan, yo'nalishlar bo'lagi bo'yicha harakatlanish talablarini buzgan haydovchilarni, ya'ni transport vositalarini aniqlash vazifasini bajaradi. Jumladan ushbu hududda yo'l yotiq chiziqlari hamda svetoforning qo'shimcha tarmoqdagi yo'naltirgich ishora belgisi o'rnatildi. Endilikda ushbu chorahada yuqorida aytib o'tilgan huquqbuzarliklarni sodir etgan haydovchilarga nisbatan jarima qarorlari tasdiqlanmoqda. M41 xalqaro yo'li hamda mahalliy yo'li kesishmalarini o'rtasidagi chorahada yo'l transport hodisasini oldini olish maqsadida 327 belgilar o'rnatildi. Piyodalar o'tish joylari 1-4 yo'l chiziqlari chizildi hamda choraha ichida qayrilib olish taqiqlovchi 3-19 yo'l belgilari o'rnatildi. Maqsadimiz ushbu chorahada xavfsiz harakatni tashkil etish. Transport vositalari haydovchilariga qulayliklar yaratish maqsadida Sho'rchi shahri hamda Oltinsoy yo'nalishi bo'ylab qo'shimcha tarmoq o'rnatilib, ushbu yo'nalishda harakatlanib kelayotgan transport vositalari choraha o'rtasidan bexavotir, xavfsiz chapga qayrilishlari mumkin bo'ladi. O'ylaymizki, bugundan harakat ishtirokchilari o'rnatilgan yo'l belgilariga, yo'l chiziqlari hamda tartibga olingan piyodalar o'tish joylaridagi svetoforning ishoralariga amal qilishadi. Chorahadagi qoidabuzarliklarni aniqlovchi kameramiz obyektiviga hech bir transport vositasi muhrlanmaydi. Maqsadimiz harakat ishtirokchilariga, xoh u piyoda, xoh u transport vositasi haydovchisi bo'lishidan qat'i nazar, ushbu hudud orqali qulay hamda xavfsiz harakatlanishlarni ta'minlash.